Ketdi. Hurmatli obunachilar, kuzatuvchilar, mana ko'plar Abjal aka, mana bosh to'lovi kam mashinalarda ko'proq bo'lsin degan edi. Mana yangi yil aksiyasi, 2022 yil ishlab chiqarilgan Sparkimiz, avtomat коробка, ko'plar so'rayotgan edi. 4-pozitsiyasi. Mashinamizga mana qilingan narsalar, to'rtta mana мягкий ballonlar qo'yilgan. Mana tushirib ko'rsating. To'rtinchi поколение propanlar qo'yilgan. Mashinamiz mana аккуратный holatda. Yurgan пробег i mana 91 ming yurgan ekan. Mashinamizning avtomat коробка. Mana ko'plar mana tayyor mashinalar degan edi. Mana tayyor mashina, hech qanday xarajat yo'q. Поколение propanlar, hamma narsa qo'yilgan. Qisqasi, mashina tayyor. Ikkita joyda mashinamizni пятно si bor. Mana dugalargacha mana qo'yilgan, tayyor mashina. Удар-пудар narsasi yo'q. Ikkita joyda пятно si bor ekan, ikkita eshigida пятно si bor ekan. Mashinamizni narxini arzon narxda qo'yapmiz, hurmatli kuzatuvchilar, obunachilar. Narxini 100 million so'm pul qilib beramiz, hurmatli kuzatuvchilar. 2 million so'm mana bosh to'lovlaringiz bo'lsa, shu mashinamizni hamma xarajat ichida chiqarib beramiz. 2022 yil ishlab chiqarilgan Sparkimiz 2 million so'm bosh to'lovingizga 2022 yil mana Sparkimiz avtomat коробка ni chiqarib beramiz. Manzilimiz Surxondaryo viloyati, Angor tumani, Jarqo'rg'on, Perkusga. Bemalol kelinglar, tezda shoshilinglar. Mana 2 million so'm bosh to'lovingizga mana Sparkimiz. Past to'lovlar qoldiramiz, aloqaga chiqaverasizlar.